O'zbekiston, bu sening festivaling. Pepsi Music Fest yilning asosiy voqeasi. Yangi format, yangi manzil. Faqat Toshkentda, faqat KXda. Akalar, sizlar so'radinglar, biz qilamiz. Faqat bu safar Discorddagi состав hayotda yonimda bo'lishadi. Hozir men bitta-bittadan chaqiraman. Xo'p, do'stlar, birinchi bo'lib komandamizni eng красавчик i o'zim, albatta. Assalomu alaykum. Bo'pti, bo'pti, bo'pti. Xo'p, komandamizdagi красавчик So'hrobjon Fayozov, marhamat. Salom, salom hammaga. Aha. Sizga ham assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi dam olding. Videoda ko'rishib turgandim. Bag'oyatda xursandmiz, akam. Aha. Hop, bizda endi oldin sharlovchi bo'lgan, keyin CS:GO'chi bo'ldi, keyin PUBG'chi bo'ldi, lekin hali ham hayotda o'rnini topmagan Faza. Endi boksyor bo'lmoqchimisan? Joyingga Assalomu o'tir. alaykum, jigarlar. Ha. Ha, do'stlar, bir paytlar qo'y edi, lekin borib-borib sherga aylandi. Lekin xarakter hali ham qo'y, bu Suba. Sigma. Menga qo'yib tursa, Sigma, o Sigma. Bitta tiq qachon to'g'ri? Bitta tiq. Наоборот qiladi. Bizda ikkita begonalar bor, ular chaqirmaymiz. Qo'shni bor. Hech kimga qizig'i yo'q. Yusuf hamdek. Elit! Bu men. Oy, qanima? Salom. Ha, biroz joy joylash. Men Yusuf bo'laman. Ha, do'stlar. Uylanganidan keyin faqatgina oshgan narsa uni vazni, Aqli emas. Aqli emas. Yusufxon, marhamat. Farzand. Hali farzandli bo'lmadan lekin tayyorlanyapti akalar. Endi salomlashsak ham bo'ladi. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Ultra hamda Upgrade klandoshlarimiz, klandan bo'lmasa ham biz bilan birga har doim yonimizda. Albatta do'stlar, biz bugun sizlar so'ragan TikTok reaksiyani, eng yaxshi otishmalarga reaksiyani qilamiz. Bir yil usta. Bu yoqdagi hamma biladi, ko'rayotganlar ham hamma biladi. Biz hozir eng yaxshi otishmalarni ko'ramiz va ana shu otishmalarni ichidan baholab chiqamiz. Masalan, 1 dan 10 gacha baho beramiz. Если что, sizlarga boshida eslatib o'taman. Shunaqa eng yaxshi otishmali videolaringlar bo'lsa, birinchi safar bot reklama qilganda qanaqadir kulgili videolar tashlar. Akalar, tashlamanglar. Faqatgina eng yaxshi otishmali videolarni mana shu bot chiqadi ekran, Fazal basharasiga chiqar. U bilan mana shu joyda eng yaxshi otishmalarni TikTokda ko'rasizlarmi, Instagramda ko'rasizlarmi, YouTube Shortsda ko'rasizlarmi? Zo'r zo'r otishmali, mana shu videoda chiqadiganga o'xshagan otishmalarni ko'rib qolsanglar, ссылка sini o'zi, videoni tashlamanglar, качество sini, boshqasini bolalar o'zi контроль qilib olishligi uchun ссылка sini olib mana shu botga tashlab qo'ysanglar, bunaqa kontentlarimiz ko'proq chiqadi, albatta. Xo'p, endi biz birinchi videoga o'tamiz va oxirida o'zimizga yoqqan eng uchta eng zo'r videolarni ham Eng zo'r, eng aytib o'tamiz. Sizlar ham kommentariyaga o'zinglarga mana 25 ta video bo'ladi. O'shandan uchtasini kommentariyaga yozib ketishinglarni iltimos qilamiz. Manga 1 dan Chunki 11. bu kerak, nimaga desanglar, aynan shunaqa videolarni ko'paytiramiz keyin. Demak, birinchi video. Nima degani inglizcha kim biladi? Spear comeback. Anaqa Nimadir comeback deydi. Comeback, comeback hamma biladi. Spear aylanib kelib anaqa. Spear o'zi aylanishdi. Spearnikidir balki. Типа shunaqa. Ha, balkim shunaqa rost. Spear comeback. Comeback. Ya, ok. Biz ham super Ko'ramiz. Ha, Spear. Niki ekan rostdan ham. Rostdan ham niki ekan. Xo'sh, xo'sh, davom et. Sayga, say, a, bu bola PUBG'ni tushiradigan bola. Dindanmi? Dindanmi? O'zini bossan ozgina. Bor, Bola, boshla videolar. Baho beramiz. Menga juda ham yoqdi, lekin 4 kishi bo'lganda 10 berardim. 9 masalan. Sizlar necha berasizlar? 7. Oxirida glaza 8. ko'rgani uchun 8. Glaza ko'rgani uchun 7. 7, 8, o'rtalama 8 Glaza atrofida. oddiy. Men nimaga 9 berdim? U S12 kani ishlatganiga, akalar. S12 ga menga juda ham yoqadi. Ha, bir ikkinchi odam shu bilan urdi. Sizlar ham o'zinglarning kommentariyaga birinchi videoga baholarni berib ketinglar. Keyingisi. Money on my downfall, a nigga, are you lit? I got black, I got white, what Yo'q, you want? ha. Oson. Floor, I take they ass for ransom. I know that I'm going up. Bu anavi. Bittada o'lmaydi lekin hozir. No, uyushtirilgani ham mayli, video juda ham anavi montajini cho'zib yuborgani menga yoqmadi. No, sizlar baho beringlar, keyin unga qarab. Ha, 5. 5. 5. 5. To'g'ri. Kelishilgan bu. 7 bersam bo'ladimi? To'g'ri. 7. To'g'ri menga. 7. Men ham 7 beraman. To'g'risi uyushtirilganmi boshqami, men 80 marta qilsam 80 martasida ham urolmasdim bunaqa, lekin yaxshi, zo'r. 5. Montajdan turib. 7. Keyingi video. Yangi event. Da o'zi o'tgan eventdan hammasi. Yaxshi, yaxshi. Yalla. Uy. Atik, atik. Tushirgan bagi men ham boshda ko'rdim-da. Atik, atik. Sizlar chiqib ko'rdinglarmi? Menda oha. Sakkiz bor lekin. Jam janim. Har bo'lmas. Nechi, Sakkiz nechi? manchi. 7, 8. 7. 6. Ikkita AVMda o'ynayapti. Ikkita o'q otdi, ikkitasini ham urdi. Qanaqasiga 7, 6. Yo'q, biz ajani слишком deb, bu narsa nima desam bo'ladi? Paydo bo'lib qolish hozir нереально. Ya, нереально. Otyapti-yu. Bag, bag. Tushib turibdi. Yo'q, uchish kerak. Bo'ldi, mana. E'tibor qilgan narsa shu bo'ldimi? Osmondan tushayotganda ikkita urishiga baho ber. Ha, unisiga 8. 8. Oilaviy 8. 8, 8 baho beraman. Nimaga? Adashmadi. Ikkita o'q, ikkitasida ham odam urdi. Vau emas video. Joni ham bor, bemalol o'zini tiriltirib yana davom etadi. Balomsdan gap yo'q. 8. Keyingisi. Someone has been here. Someone has Yangi been here. event. Shupurgida ketayotganini ursa ham bilmadim. Juda qiyin shupurgida uchayotgan odamni urish. Реально juda серьезно. 7. Lekin nima tan olinglar, mana hammanglar yangi event o'ynadinglar. Shupurgida ketayotgan odamni 416 da otish qiyinda. Bu AVMda otib tekkizdi. Lekin 8. Nechi? 8. Oilaviy 8. Oilaviy 8. 8 manda ham. Ну, urgan, tushirganida 10 edi, прямой. Urib tushirganida. Ну, oyog'iga tegdi menimcha. Shuning uchun 8. Ket. Anaqa katta urum oldi, beligidagi. Nima bo'lmadi? Buni oldinga. Hop. Bitta xato. Bir minus. Yo'q, yetkazdi. Plyus. Plyus, plyus qo'shilyapti брат ga. AVMda bilmasdan ham. Ya, okeyda, to'rtta odam ustingga bostirib kelayotganda AVM bilmasdan olish. Harakat qilib reaksiyaga berilish mumkin. Endi Ikkinchisi zo'r bo'ldi. Anaqa, poli tagidan. Nechi? 9 manga. 8. 9. Poli tagiga o'ziga 7. 8. 9, mana 9 beraman. Poli tagi haqiqatdan ham bug ishlatganda и прямой chagga ishlab turib точно otyapti. Bittada urdi, shunisiga 9. Sinab ko'radi. Umuman o'zi o'ynash чётко. O'ngga ham tortib ketadi. Но, 4 kishi emas ekan bu yoqda ham 3 kishi ekan. Squad bo'lganda прямой o'ynadi. Mana keyingisi. Olha só me aponta o dedo, atenção. Uy! Ey, muflarni ham. Yaxshi ketyapti. Yaxshi ketyapti. Bir daqiqa boshqatdan bitta ko'ray. Va Zo'r, zo'r. Zo'r, zo'r. Lekin yaxshi o'ynadi. Oxirida qiladigan iloji ustingizga transformer kelyapti-da. Bu nima ham qiladi? 5 bor. Stewardning endi. 7. 5. 8 mayli. 7, 7. Bu bilan mehnatiga achinayapti. Ну, akalar, sizlar mana bundan ham zo'r otishmalar bo'ladi-ku. Shuni botga tashlanglar. Bu bilan topishga qiynalyapti. O'zinglar yig'gan videolar. Da, o'zinglar tashlayotgan videolar kelyapti. Maksimalni eng zo'rlarini tashlanglar. Bizga mana shu clutchlar, masalan, и AVMda ham urganlarni zo'rlari bor, chiqadi. Baribir. Instagramda, TikTokda boshqa 100 mingta odam ko'rsa bordir oranglarda bir 10 mingta TikTokda, Instagramda, YouTube'da masalan shunaqa kontent chiqadiganlar. Tashlab qo'yinglar, ссылка sini olib 1 sekunddan vaqt ketmaydi. Keyingisi. Uchtani yomon terdi. Tushiradim deyman. Yo'q. Bir daqiqa, mana shu bitta boshqatdan ko'ray. Davomi bor. Oha! Jigar. O'ldirmadi. Ota oladimi? ويرى في الموت بشارة Arabaga ham tutsa bo'ladi. Sizlarni man 10 beraman, sababi mashinaga o'tirib olishiga 10. Moshinaga o'tirib Bo'ldi. o'tmadi. Akin يطلب ثاره ويرى في الموت بشارة Defaultga 9 beradi. 9 beramiz. Да, да. Tushirib qo'yadi. Okey, faqat 3 ta odam urganda edi, men ham 7-8 berardim. Bu yoqda mashinaga o'tirib oxirgisini ham uryapti. Shuni O'shaning uchun hisobga ham olyapman. 9-da, o'shaning uchun Aka, ham mashinaga o'tiraverasiz, sizning pingingiz zo'r bo'lsa, 20 bo'lsa o'tira olasiz. Sen hayotingda necha marta mashinaga o'tirib olding? Odam kelgan. Odam o'tira olmayman. 8. Okey. Berdinglar, hamma ball berdimi? Men 9 berdim. Bilmadim, men 10 berdim. Keyingisi. Eh, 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 eh. Biz tomonga ham otda biror kishi o'ladi. Onasini ham nima qilib tashladi bu Amir bermaylar bu bolaga. Eng ha, yo'q, buni bitta odam emas, juda ko'pchilik qo'yib tashlabdi. Bu qanaqa qilib to'g'ri kelyapti? Shuncha odam mashinada buni ustiga kelyapti. Abdulaziga montaj. Bo'pti. Killarni ham ko'rsatmagan. Bo'pti, baho bermayman bo'lmasa. Как запушить фулку А. в Ultimate Royale. Со мной еще два тима. Пока не забрали их внимание заезжих. Ya, mana shunaqa montajda moda bo'ldi. Menda ham shunaqa anaqalar chiqdi-da. Bilmadim, montaj TeamSpeak. как nima deydi? Nima deydi? Situatsiyani. Yo'q, mana shunaqa Epic. Yo'q, yo'q, hozir aytaman. Hit bo'ldi deydi, anaqada keyin yana nima deydi? Trend. Trend bo'ldimi shunaqa? Bilmayman, meni ham. Trend Со мной еще два тима. Пока не забрали Ya их ko'rdim-da, внимание chunki mana bunaqa заезжих. videolarni. Я заезжал через лево, лишив их обзора. Громкие звуки выстрелов. Тихая Бугатти. Желание доесть ног. Идеальный расклад. До двух доходит то, что я их пушу. Ey, Один мой montajda друг все же akalar. заезжает. И двойка решает выпрыгнуть, чтобы сбить меня сзади, пока я буду разбираться с оставшейся Chiqqanda, двойкой на втором этаже. Bir soat umrimiz olib o'lsa hozir. Но я разобрался с ними до того, как они упали на землю. Остается теперь их принять. Serial bordilar, брат, cinema. Всего лишь за 5 секунд эта позиция полностью стала нашей. Давай, to'rtinchisini ham uringda. Oh, Чем? Я думал немножко хотя бы попотеть. Ko'rsatgan, ko'rsatgan, Я shu думал, Ha, boya ko'rsatgan bu ssenariyni. Mana shu paytda agar man odamlar yurganini ko'rishgan zo'r chiqardi. Odam zo'r chiqib, Но я разобрался с rasm ними до benji того, qo'yib как они qo'ygan. упали на землю. Приятный chiqardi. Всего лишь Zo'r. Yo'q, sakkiz. Kino olmayapti bu. Просто bu bola anaqa montaj tiktoker. Да, 8 manga yoqdi. Хотя бы попотеть. Shuncha odam. Bundan oldingi video 8 manga. Montajdan 8 da. Просто Olayim 8 qo'ydi. Ну, the best. Defaultda man ham uraman-da, the bestda, lekin montajdan четкий. Keyingisi. Hop. Nima bo'ldi? Qayishga Bu PUBG'ni yaxshiligidan. Ko'rish kerak. Ya, fizika bor, zo'r. 10 10 10 10. 10 ga 10. PUBG'ga 10 bu, PUBG'ga 10. 9. 10 ga 10. Брат, Brelli omadini ishlatordi uni. Да. Granata shundoq kelib portlaganda o'lishi ham mumkin edi. Ну, lekin gap yo'q. Holatga gap Oilaviy yo'q. 10. Oilaviy 9. 10 10 bilmadim u man. No, bu yoqda odam o'lmadi-ku deyishinglar mumkin. Bu holatda masalan mana hammanglarga ko'rayman, hayotinglarda necha marta ko'rdinglar? Birinchi marta, menda ham birinchi marta. Shuning uchun 10. Ketdi keyingisi. Streamer брат imiz. Emulyatorda man ham shunaqa o'ynashni orzu qilaman. Ya, yana Yana jinnimi bular? Ya, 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 bilmadim. Undan Da, shundoqmi? Ikkinchi squad keldi. Ha, qaytirib tushibdi yo'q, ey. Lutful. Ha, bular qaytib. Okey. Oha. Yi. Undan 10 men yoqdi. Raqib komanda sekin PUBG'ni to'rtta udalib qilib qaytib yoki bitta skladda o'ynamanglar qaytib. Maslahatim Bizga o'xshab o'ynasharkan. Undan so'ra zo'r. 20 onasini ikki Real marta. Fayozib ultra yana qo'shagan shunaqa. Faz, faz, faz. Okey, okey. Men yaxshi o'ynayman, jigar. Jigar mana 5. Ikkita 10. Ikki marta tushdi, ikki martasida ham 5 shans. 10, 10, 10. Четкий. Undan Bag'rini qilib tam Da, bug ikki marta bug ishlatdi. Чёткий. Bundan baland ochko bo'lganda ham shuni berardik rostdan, chunki ikki marta bug ishlatdi va ikki marta xato qilmadi, чёткий. Da. O'ynashga o'ta. Shu bola bilan birorta klassik match o'ynashni orzu qilardim masalan. Da. Shuncha shunchasini hammasini o'rniga yopib yuborsa kerak deb o'ylab qoldim. Da. Uzr, uzr. Da. А, yemek qo'ydi. Unga otib undan Ana esinglardami snayperda bo'lgan bitta anaqada gitarani oladigan. Esingizdami? Snayperda o'sha otgan bo'ladi, uzoqdagi daraxtga poylab qo'ygan bo'ladi. Ko'rgansiz, xuddi shunaqa bo'lgan. Lekin Ha, baribir eslolmadi ha. Man ham eslolmadim, lekin mana bu holatga 10 degan bu реально lucky bu. Lucky. O'ldirib olgan yarim olgan. Adashib yurgan. Yo'q, adashib yurganda просто qoyil. Bundan 10, mana 10liklar chiqyapti. Yetti. Nimaga adashib yetti? adashmasdan to'g'riroq. Nimaga yetti bunga bilasizmi? Ha. Ronaldo. 10 Messi. 10 Messi. Adashgan 10. Adashgan 10 lekin, chunki u ham adashib ketgan edi. Lekin baribir yoqdi bizga 10. Keyingisi. Tam bilasan. Sog'im yo'q. Da, bu event yuragimizda qoldi. Aha geldi. Turklarga qarshi ekan. Bayılıp Aylanib keladi ozgina. Uy. O'chira hozir qila olmaysan, elit o'chir. Qo'lida O'chir. Yo'q, vohimali narsa emas, bitta narsasi bor. Men har doim aytib boqaman, mana shu apshaklardagi faytlar bor-ku. Именно apshaklarning odamlari bor-da. Bu odam ham apshakka odami, masalan. Mana shu yerda clutch beradiganlar bor. Faqat apshakda clutch beradiganlar bor. 7. Biladi, чётко o'ynaydi. Mandan 8. Bizlar 8. Chunki da, snayper yo'q, boshqa yo'q. Shuning uchun bundan ham zo'rlarini ko'rib, bunga ham 10 bersak, unga ham 10 bersak bo'lmaydi. 8. 8 oilaviy 8. Ba'zi MVP ekan. No, lekin Picasso bilan Ronaldo. O'zi oilamizda bitta mana shunga ozgina yetishmaydi. Qo'shnilarimiz yetib keldik. Keyingisi. Ay. ننتصر أو نموت. Kulyapti, montajda o'tirib olib kulyapti. Minus aura deydimi? Minus muflas. Minus O'ziga shunchalik o'yinki emotsiyalar qilyapti. Ana granat otganga u. Bu yoqqa granat otgan. Kimgadir ochsam man ishlarni. Kimga? Oy. Ko'raylikchi. Bir xfda 7 kill. Okey. Shu bir xf qoldi. Okey. Qaysi? Ha, okey. Bu DP ham kechirmaydi. Bir DP. Ana bola chiroyli ekan. Awesome. Bola pastga o'tib. Oy. Ha, bu joyda o'zi yuragi kullab ketadi. Sakar bu o'zi degan. Turg'izotdi, yo'q, to'g'rilagan. O'qqa e'tibor beradi. Uy, 3 ta qoldi. Oo. Mashka deyapti-yu. Buni sababi bor, bilasizmi? Onasi o'tiribdi-da oldida o'shaning uchun. Buni sababi bor, onasini o'tirishini. Yosh bolalar mumkin emas. Yoshda katta odam, yonida katta odam o'tirishi kerak. Fayozov men bilan o'tirgan. Yoshligiga motivatsiya 10. Fayozov bunday qizlar bilan o'tiradi. 7 kishi. Men bo'lganda masalan o'lgandim. Da, Kim bo'lib 3 ta o'qdim. Sen shunaqa o'yna olasanmi? Eshak kulyapsan. Yoningda dadang o'tirsa ham foydasi yo'q, unaqa payt o'lardim. Dada qo'rqib. Keyingisi. Oilaviy nechi beramiz? 10. Давай, брат. San o'ylangdan emasman men. Чёткий. 10. Keyingisi. Ketdi bu yerda. Sakkiz yarim. Ming, 50 ming so'rardim Musafir ekan nima bu? Akalar, like bosing, so'raman, like bosinglar akalar, montaj puli chiqsin. Keyingisi. Soxtadan bilamiz, gap yo'q. Okey, okey, keyingisi. Keyingisi. Hop. Mayli bo'lib qo'ying. O granata, granata tushib qoldi. Yana bu yoqqa tushadimi? Ha, yo'q, bu yoqqa tushdi. Yo'q. Granata yetib keldi. Bunaqasi yo'q qoldi. Granata portladi. Man granataga e'tibor qilib qolib ketdim. Men granata portlagandan keyin yana granata tushdi. Mana granata turibdi. Granata qildi. Menga bering. Asl holatni esimdan chiqarma. Mayli. Turing, turing, turing. Hangi qo'y. Ketdi keyingisi. Hayotimdan chiqib ketsam, o'ylaydi. Yo'q e. Yemaydi. Yo'q e. Shonsiga yuraveradi. Ya to'xtatdi. Mana bu yaqinroq Bagi qo'ydi. chiqarmaydi bunaqa kartada. Yo'q, bagi emas, yaqinroq. Mana to'xtadi menimcha. To'xtagan joyiga mo'ljallab otdi. Qachon tushadi u? Tushdi rostdan. Ya o'zini mashinasimi deyman, chunki kartada ko'rsatib turdi. Gap yo'q. Yo, taxmin qilsang bo'ladi-ku, mana bu yerda. Emas, qarang. Ko'rasizmi kartada? Ekspert o'z hayotidan anaqa gap bo'lsin, qanaqa ekspert gapiring. O'sha joyga otdi-da prям. Ahvolga kelishilgan bo'lishi mumkin. Chunki kartada anu bagi chiqib turmaydi. Hindiston bilan Turkiya kelishganini birinchi marta ko'rishim. Ba, 10. Kelishilgan bo'lsa ham menda ham 10. Pyara, pyara. 8. Menda ham 10. 8, 8. Biz Alstarsda bunaqa holatni ko'rdik, lekin o'zimizga mana Maladoy bo'ldi. Yo'q, tushdi o'zi. Bo'lgan narsa edi, shuki. Bo'lgan narsa, bo'lgan narsa. Biz u videoni qo'ygan bo'lamizmi, yo'qmi? Alstars o'yinini qo'yadi mufla. Usti ochiq tualet edi, joni yo'q edi. Haqiqatda zo'r ta'sir qilar ekan bu narsa. O'sha paytda keyin Zazon edi yana kamiga. Urilishi mumkin bo'lgan holat. Tushgan. Yo, aytmoqchi bo'lganim ursa bo'lar ekan bu orujada ham aytmoqchiman. Demak, 7 beramiz. G'ami bilan band bo'lsin, kami bilan Nima qilib qo'ygan? Hamma Bilmayman. o'zini Muflarni tashvish ko'p. Ha, berkinma chog'da mana shu berkin olishadi. Orqasida odam o'tirgan bo'ladi. Fazami? Ha. Bal bermayman man. Hech kim bal bermaydi. Biz bal bermoqchi edik, qarang, Vektorga 10. Ey. Hypader. Hop. Nima oldinga? O'zi uradi. AVMda давай. Yaxshi. Gap yo'q. O'q tegishi, boshqasi hammasi cho'tki. Montaj masalan, bildinglarmi? Oxirigacha ko'rdik maza qilib, montaj umuman o'tkazmasdan maza qilib. Masalan, sekin ham emas, tez ham emas, Me'yorida. Me'yorida qo'yibdi. Uxlab ekan. Salto ushdi-yu, salto. Da, saltoni sekinlatdi, keyingi joyini ham O'qam cho't. Agar mana shu video 10 mingta like yig'sa, salto otib beraman. Aha, nechi berasizlar jigarlar? 10dan 8 menda. 7. Menda bir 9. Va. 7. 8.5 9 ochko o'rtalama. Ye, yana tirilib oldim, ha? Ha, bor. Ey! Litib ketar ekan. Bu farqi yo'q ekan. Переход, переход, переход ga 10dan 10 lekin. Yo, 10dan 10 lekin, men yoqdi. Переход zo'r. Faqat otishma ko'rishim shart emas, aytilgan TikTokdagi eng yaxshi videolar akalar, shuning uchun 10 10 da 10. Montajga 10. Addush. O'zi. Sog'indik. Okey. Son. O'zing shunisi yomon, 19 ta o'qib qoldi. Okey, 5 ta qoldi. Yo'q, tugadi Bitta o'qi. otadi, jonini kamaytiradi, keyin anu bilan otadi. Nima bilan otadi o'qi? Gapirma hozir. Akasi agar ursa lekin Montajda ham yoritdi lekin. Ya oxirida bildinglarmi, o'zi ham umidini uzdida. Dabit qilib yubora qolay, kill bo'lsa harna dedi, lekin ham borib Hit tegmaganda o'lmasdan u. Anu Da. tank botga o'ltirib olgandan so'ng o'tiradi. Da, 10dan 9 zo'r. Menga yoqdi. 10dan 8. Sakkiz. Yaxshi. 9 8lik. Bilmadim. 8, 9. Chunki bitta o'zi bilan почти nechta? 3 4 ta, 3 tami? 3 ta nok berdi. O'q qolmaganidan oxiri Videoni iloji. ko'ring jigar. Oxirgi Da, Lekin zo'r. cho'tki. Keyingisi. Buni men ko'rdim. Turnirmi bu? Uy, turnir ekan. Oha. Bu bilasizmi, o'zbek turnirida bu. O'zbek turniri. Bu Yo'q, e? o'zimiz ham o'zbek игрок qilganman. Banmi? Ya, hech olmaylar. Buni o'zbek игрок qilganman, Rangli chunki hayotni ko'rganman buni. Man Ruzini shunaqa otadi. O'zbek yo'q. Man Ruzini juda ko'p bunaqa Anaqasida otgan anaqalarni ko'rganman. Man o'ylayman kimdir hayotdan qo'ydi. 100% o'zbekniki bu. Yo'q, uyaraman. Man Ruzinda ko'p ko'rganman Ha, bunaqa Ruzini otishlarni. Hayozovda ko'rganman man bunaqa otishlarni. Hayozov kim edi? Kim edi? Kim edi? Oxirgi videolarga yaqinlashyapmiz. Kalta yo'q. Yo'q, o'zi bu aslida Robloxda bo'lgan aka. Robloxdami? Ha, Robloxda bo'lgan. Robloxda Ovozini bu yoqqa qo'yishibdi. Uydagilaridan yashirib o'ynayotgan bo'lgan, uydagilar kelib qolgan. Okey. Uydagilardan yashirib o'ynamaydi. Nimaga bitta video kam? Yomon. 25 ta video bo'lish. 24. 25-sizlarniki bo'lishi. O'zinglar topib olinglar. 25-video sizni videongiz bor. Oylikni ham kamroq olarkan. Eh, Ha, zo'r. Menga 11 bilan 21, keyin Menga 14. mana shu 24 yoqdi, 24. Menga 67 yoqdi. Menga qaysi biri yoqdi? Menga anu Ikkita Amirni urdi-ku, tepadan Menga sakrab hammasi tushib, yoqdi. o'sha yoqdi menga. Keyin bo'lmadi, qaysi edi? Suhbat yopordi. Keyin anavi da 2 marta squat yoqqani, u birinchi o'rinda tursa kerak menimcha. Mana shumidi bu? Da, mana mana. Keyin Yo'q, anavi bo'lmas edi. 8000 metrda urgani yoqdi aka, yaxshi ekan. Ha. Ya bu shu marta. edi. Sal buyog'roq. Ha, mana shu granata ham. Granata ham bor. Mana bu, mana mana bu birinchi o'rin, 11 video ekan. 11 menga yoqdi, zo'r. Da, bu video menga yoqdi. Bu ham men mana shuni qo'shaman uchinchisiga. 12 menga. 11. Adashilgan bo'ldi, lekin Qolganlarniki qiziq emas. 12. Qo'shasiz. Ham. Hop, albatta do'stlar, sizlar ham mana shu kommentariyaga o'zingizlarga qaysi-qaysi videoni yoqqan 3 ta raqamni yozib qoldirishinglarni iltimos qilamiz shunaqa videolar ko'payishi uchun va albatta shunga o'xshagan videolar chiqsa, faqat mana shunga o'xshash, mana shu hozir reaksiyamizga o'xshash videolar chiqsa, ссылка sini olib botimizga tashlab qo'ysanglar, bunaqa kontentimiz ko'proq chiqadi. Komanda mana shu yerda, har doim Discordda eshitardinglar, ana Bot o'zi manzil jonli. Hayozovni shunday yuzda chiqadi hozir. 25 Jonli video sizlarniki bo'lishi mumkin edi, o'shaning uchun botga yaxshi yaxshi Qo'yishinglar. videolardan tashlanglar, chiqaramiz. Albatta. Hozir o'yinni tashlamaydi. Video chiqmaydi. Va Hop, rahmat hammanglarga oxirigacha ko'rganlar uchun. Keyingi video, Like, keyingi maximum like. streamlarda ko'rishguncha albatta likelar. Bu mana shu video bir 25 ming like qilsin, 50 keyingi. ming sen olamiz. Ya, 25 ming like qilsin, keyingi qismi резкий chiqaramiz. Резкий. Javob prям, jaqqa javob. Like bosinglar o'shaning uchun. Like, like. Hammaga xayr. Bye bye.